Mani qo'limga tushgan baqlajonlar ming afsus qildi o'zi ham. Shunaqa rulet qilib o'rab tashladim. Har doim bir xil ovqatdan zerikkan bo'lsangiz, shuni yubka to'g'ralgan baqlajonlarni ustma-ust terib, juda ham sifatli, zo'r eriydigan, sizni uyaltirmaydigan shedri prujani sirlarini tyorqa qilasiz. Ustidan sepib 180 gradusda 30 daqiqa yuvarasiz. Ozgina sovigach orqasini o'g'irib, tvorojniy sirdan surasiz. Men hozirda shu tvorojniy sirdan foydalanyapman. Pomidor, ko'katlar va tuz solib, rulet shaklida sekin astalik bilan o'rab olasiz va shunaqangi mazali, qorin to'ydiradigan, mehmonlarni oldiga tortsangiz, obro' beradigan taom bo'ldi o'zi ham. Esinim, bitta like bosing-da, mayli saqlab oling demayman, baribir qilmaysiz. Lekin baqlajon sezon paytida qilib qo'ymasangiz, keyin afsuslanib yurasiz-da. Mani qo'limga tushgan baqlajonlar ming afsus qildi o'zi ham. Shunaqa rulet qilib o'rab tashladim. Har doim bir xil ovqatdan zerikkan bo'lsangiz, shuni yubka to'g'ralgan baqlajonlarni ustma-ust terib, juda ham sifatli, zo'r eriydigan, sizni uyaltirmaydigan shedri prujani sirlarini tyorqa qilasiz. Ustidan sepib 180 gradusda 30 daqiqa yuvarasiz. Ozgina sovigach orqasini o'g'irib, tvorojniy sirdan surasiz. Men hozirda shu tvorojniy sirdan foydalanyapman. Pomidor, ko'katlar va tuz solib, rulet shaklida sekin astalik bilan o'rab olasiz va shunaqangi mazali, qorin to'ydiradigan, mehmonlarni oldiga tortsangiz, obro' beradigan taom bo'ldi o'zi ham. Esinim, bitta like bosing-da, mayli saqlab oling demayman, baribir qilmaysiz. Lekin baqlajon sezon paytida qilib qo'ymasangiz, keyin afsuslanib yurasiz-da.